Buni juda ko'p sotuvchilar bilmaydi, bilganlari ham aytmaydi. 18 taligi juda yaqin bo'lgan 12 talik konditsioner ham bor. Videoni oxirigacha ham ko'rsanglar, hamma sirlarni ochib tashlaymiz. Butun dunyo tan olgan 12 talik Hisense konditsioneri. Bu 12 talik Hisense'imizni modeli Expert Pro bo'ladi. Super DC inverter. Nima sababdan 18 talik bilan bir xil ishlashini sirini ochib o'tamiz. Ko'pchilik konditsionerni motorini hajmiga qaraydi-ku, lekin og'irligi va ichidagi mahsulotiga ahamiyat bermaydi. Asosiy siri nimada? Mana bu motor katta bo'lgani bilan 21 kilo, bu esa 27 kilo. Hozir ichini ochib ko'rsatamiz. Hisense'ni ichini ochyapmiz. Endi bo'lsa boshqa brendnikini ochamiz. Bu brendni nomini aytib o'tolmaymiz-ku. Bu ham yaxshi brend. Endi bo'lsa ikkinchisi. Bu modelimizning fenini ham kattaligini ko'ringlar. Naq 92 sm bo'ladi. Uncha muncha konditsionerda bunaqa katta fen yo'q. Yana bitta yutuq tarafi, bu konditsioner Wi-Fi ga ulanadi. 4D uslubda havoni haydaydi va filtrlari антибактериальный filtrli. Super DC inverter hisoblanadi. Kompressoriga bo'lsa 5 yil kafolat beriladi. Mana ko'rishingiz mumkin, asosiy siri nimada? Radiatori ikki qavatdan iborat. Boshqa brendniki bo'lsa, ko'rishingiz mumkin, bir qavatdan iborat. O'shaning uchun aynan shu Hisense brendimizni kuchini 18 talik bilan tenglashtira oladi. Deyarli 99% konditsionerlarda radiatorni qoplamasi zanglashga qarshi bo'ladi. Bu hamma konditsionerlarda bor. Hisense brendini Expert Pro 12 talik modelini narxini aytib o'tishimdan oldin yana bitta asosiy masalasini aytib o'tmoqchiman. Aynan shu konditsionerda kompressori GMCC, ya'ni dunyo bo'yicha yuqori o'rinda turadigan kompressor qo'yilgan. Narxiga to'xtaladigan bo'lsak, 329 dollar qilib beramiz. Pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib buyurtma berishingiz mumkin. Rahmat.